Hammaga assalomu alaykum. Menga ko'p odamlar video jo'natyapti, qayerda Nikolay Valuyev O'rta Osiyo to'g'risida har xil gaplar gapiryapti. Menimcha, bu искусственный интеллект bo'lsa kerak. Lekin unaqa bo'lmagan bo'lsa, o'zbek xalqimdan uzr so'rayman. Shu paytda unga teggan удар lar hozir tasavvur qilyapti shekilli. Endi bu hazil, lekin o'zinglar bilasizlar, hozir misol Shavkat Miromonovich va Vladimir Putin отношения lari juda yaxshi. O'zbekiston bilan Rossiya aloqasi juda yaxshi. Va mana shunaqa Valuyevga o'xshagan odamlar o'sha мутить qilyapti hamma yoqda, bunaqa vijir-vijir qilib. Unaqa ahamiyat bermanglar bunaqa odamlarga. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Va nima demoqchiman? Valuyevni kallasini joyiga qo'yish uchun bitta jang kerak bo'lsa, men tayyorman. Va bu safar, Xudo xohlasa, jangdan keyin u butun O'rta Osiyoni shunaqa yaxshi ko'radi va unaqa bemaza gaplar hech qachon gapirmaydi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.